ayorobon assalomu alaykum azizlar chalchinehioifoyo ahvollaringiz yaxshimi bugun siz bilan yana men muqaddas taylandova bugun biz sizlar bilan yana ko'ryapsiz korey tilida o'zimizni tanishtiramiz biz oldingi darsimizda koreys tilida suhbatlashish ya'ni matn ko'rinishida va dialog ko'rinishidagi suhbatlarni ko'rgan edik ular bilan tanishgan edik tahlil qilgan edik bugun esa koreys tilida o'zimizni tanishtirishni o'rganamiz boshlaymizmiohonochonin hakko yoki te hakko eso chmikaman simlida endi tarjimasi bilan tanishib chiqamiz assalomu alaykum men azizaman koreys yoshi bilan hisoblaganda men o'n 17 yoshman men maktab yoki universitetda o'qiyman toshkentda tavallud topganman mening sevimli mashg'ulotlarim ko'p endi yana bir qayta ushbu matnga qaytamiz men sizlardan iltimos qilib so'rardim hamma o'ziga moslab olishini daftariga misol uchun bu yerda men aziza ismini beryapman men azizaman o'n yetti yoshman albatta bilasiz yosh koreys tilida koreys sanoq tizimida berilishi kerak siz ham koreys sanoq tizimida og'zakida koreys sanoq tizimidan foydalangan holda aytishingiz kerak bo'ladi yoki harfma harf yozganda koreys harflarida yozishingiz kerak koreys sonlaridan foydalanilgan holatda bu yerda ham hanguk nayro yolilgob sariid o'n yetti yoshlik aziza haqida gap ketyapti tyonin ya'ni men hakko yoki tahakko hakko maktab tehakko universitet balki kimdir ishlar to'g'rimi Ilha Ya'ni unda ish joyini keltirish kerak bo'ladi ko'nbu hamnidani o'rniga il hamnida ilhada bilasiz ishlamoq degan. il hamnida so'zini ishlatadi tmen so toshkentda tug'ilganman balki siz toshkentda emas buxoroda navoiyda balki andijonda tug'ilgandirsiz ana shu yerda o'zingiz tug'ilgan joyni ko'rsatishingiz kerak bo'ladi bu albatta tarjimasi tarjimasi bilan tanishib chiqing yangi so'zlari uchrasa albatta daftaringizga yozib qo'ying endi davom etamiz 저는 청소하는 것과 요리하는 것을 좋아하고 한국 드라마 보는 것도 좋아합니다. ayrim so'zlari albatta sizga tanish to'g'rimi endi tarjimasi bilan tanishamiz mening eng sevimli mashg'ulotim velosiped minish hisoblanadi shuningdek uy tozalash ovqat tayyorlash va seriallar tomosha qilishni ham yoqtiraman keling yana bir qaytamiz bu yerda chi chohanin chimi chimi bu sevimli mashg'ulotiniz haqida gap gi ketyapti chajongo bu bizda velosiped velosiped minish chajongo tada chajonkori tada hisoblanadi chajongo tagiiida velosiped minishdir gi ya'ni bu yerda gi qo'shimchasi ish degan tarjimani beradi harakat nomi qo'shimchasi chanchaa bu aynan demak uy tozalash ma'nosida keladi nin got deganda ham ish degan tarjimani beradi ya'ni harakat nomi qo'shimchasi hisoblanadi guani bilasiz va degan tarjimani beradi yoriha nin got ya'ni bu yerda ham ngot ish tarjimasida kelyapti choaha go choahada yoqtirish ma'nosida dramani bilasiz serial to'g'rimi korey seriallarini yaxshi ko'rasiz bilaman ponn got bu yerda ham yana o'sha grammatika got ya'ni fe'lga qo'shiladigan grammatik qo'shimcha ish degan tarjimani beradi do esa ham degan ma'noni beradi endi yana davom etamiz chon hangko kburia men koreys tilini astoydil o'rganib kelyapman 공부를 정말 열심히 onagoydi gu itta qo'shimchasi davom zamon fe'li hisoblanadi ya'ni hozirgacha davom zamon fe'l ya'ni davom etib kelyapman o'rganib kelyapman degan ma'noda kelyapti ana endi keling yangi so'zlar bilan ham tanishamiz aynan hozir men sizga ko'rsatgan va tushuntirgan matnni ayrim yangi so'zlari bilan ham tanishamiz nai nai yosh chimi chimi sevimli mashg'ulot ya'ni hobbi hisoblanadi chiil chiil eng chachon koril tada chajon koril tada velosiped haydamoq chongsohada chonsohada tozalamoq uy tozalash ma'nosida yoki qayernidir tozalaysiz yorihada yoriyhada pishirmoq taom tayyorlash ma'nosida tirama tirama bu serial bilasizda romani ctongmal ctongmal o'ta juda degan ma'noda keladi yoyishimi yoyishimi astoydil menimcha barcha so'zlar tushunarli bo'ldi hozir siz uchun yana bir maxsus video tayyorlaganmiz ushbu videoda shahzoda ismli shogirdimiz o'zini koreys tilida tanishtiradi siz ham o'zingizni tanishtirishni xuddi shahzoda kabi o'rgansangiz nur ustiga a'lo nur o'zingizni tanishtirish matnini daftaringizga yozib chiqing o'zingiz haqingizda o'zingizni qiziqishlaringiz biz o'rgangan barcha so'zlardan va grammatikalardan foydalangan holda yozsangiz juda ham chiroyli bo'lardi chunki qayerga borsangiz albatta o'zingizni o'rganayotgan tilingizda tanishtirish zavqli hisoblanadi to'g'rimi

mana hozir tanishtiruv dialogini ko'rdingiz menimcha barchasi tushunarli bo'ldi to'g'rimi kelasi darslarimizda yana sizni judayam muhim mavzular kutyapti albatta vaqtida darslarni də qiling mana boshlang'ich darslarimizning birinchi bosqichi ham yakunlanib boryapti biz ə, 40 qirqinchi darsdan so'ng boshlang'ich darsning ikkinchi bosqichini boshlaymiz kelasi darslarda ko'rishguncha anyong